Ya assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aziz akukalar, opa singillar, sizlarni yana bir bor yangi video roligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar. Bugun 19-may haftaning chorshanba kuni, Murodbaxsh kuni. Xudo xolasi hammangiz ko'pchilik o'tgan safargi video rolikda kommentariyaga yozdi. Aka, oddiy ish kunida video qiling, oddiy ish kunida deb. Endi kaysensiz, kaysent bo'ladi, baribir oddiy rabochiy ish kunida ham. Xudo xolasi bugungi ish kunini video qilib ko'rsataman sizlarga, nasib bo'lsa inshaalloh. Video roligim yoqadi degan umiddaman do'stlar. Kimda kim kanalda yangi bo'lsa, albatta obuna bo'lamiz, like bosamiz, podpisatsiya qilib kanalni qo'llab-quvvatlaymiz, xudo xolasa do'stlar. Sizlar bilan men Anvar Isroilov, kimda kim tanimasa o'z taksi kanalida. Do'stlar, bizni kanalda 70% azizlar 5 podpiska, qilmasdan videolarimizni ko'rib boradi. O'shani yurtdoshlarimiz, aziz akukalarimiz iltimos qilmoqchiman. İşte podpisatsiya qilib, meni poddershka qilib, motivatsiya bo'ladi. Menga ham juda ham qo'llab-quvvatlagan bo'lasizlar. Podpisatsiya qilib tomosha qilsangizlar, sizlar uchun bu juda ham oson, men uchun bu motivatsiya juda ham nima deydi, qiziqish bo'ladi. Yanada podpisch ko'payvergandan keyin ishtiyoq oshadi. YouTube'ga o'shaning uchun 5 podpiska tomosha qiladigan aziz akukalarimizdan iltimos qilardim, kanalga obuna bo'lib, albatta kommentariyaga o'z fikrini yozishni xohlardim do'stlar. Mana bugun ko'rib turganingizdek sanamiz 19-may haftaning chorshanba kuni, soat 9:33 daqiqa o'tdi. Hozir endi biz taksometr yoqamiz, ish jarayonini boshlaymiz. Xudo xolasa kechgacha nasib bo'lsin inshaalloh ish jarayonini ko'ramiz. Oddiy ish kuni bugun, obichni rabochiy kun, hech qanaqa bayram, praznik emas. Kaysent bo'ladi ertalab, уже kaysent ham hozir tugagan bo'lishi ham mumkin. Ertalab asosan 8:00-9:30 kaysent bo'ladi, 9:10 kechqurun hamma ishdan qaytadigan payt asosan kaysent bo'ladi. Kaysent deganda ko'pchilik tushunmadi o'tgan safar, kaysent nima, spros taksiga spros ko'p bo'lgan payt, mana ertalab hamma ishga ketadigan payti, kechqurun ishdan qaytadigan paytiga taksini narxini oshiradi. Anaqa mana fioletovi zona qilib qo'yadi, mana ko'rib turganingizda, mana hozir ham mana spros bor, hali erta, o'shaning uchun 10,000 so'm mana. Bu degani yashil zona, fioletovi zona ichida olsangiz, misol 2,000-3,000 kaysent bilan beradi. Oddiy startdan bersa, misol uchun borishingiz 3,000 so'm bo'lsa, 3,000 kaysent bilan bersa 6,000 so'm bo'ladi. Narx taksiga bo'lgan narx oshadi o'shani hisobiga. Hozir mana xudo xolasa birinchi zakaz beryapti, 2 km 700 dan, ko'rib turganingizda bezadirs 3,000 so'm plus 3,000. Misol uchun start bo'lsa mana shu 6,000 so'm bo'lardi borishingizni o'zi. Endi do'stlar, agar bugun dovushim sal bo'g'ilgan, to'g'risini aytsam yaxta suv ichib tamoqda ham bo'g'ib qo'ydik, agar dovushlarim sal xunuk chiqadigan bo'lsa uzr so'rab qolaman do'stlar. Mana 5,000 kaysent bilan ana ikkinchi adres bor, Mirobod rayon, ulitsa Avliyota. Короче, gospitalkaga zakaz berdi. Qani ketdik, xudo xolasa zakazga boramiz. Birinchi zakazimiz senterga ekan. Nasib bo'lsa, inshaalloh ish kunini davom ettiramiz. Hoppa. Eng yomon ko'rganim mana zakaz qiladi, hozir admin qilardi. Adashmasam mana shu tarif ekonom, ekonomdagilar juda ham besit qiladi, to'g'risini aytganda. Ekonom chaqirib Cobalt Comfort kelishini xohlaydi desam, albatta start ekan mana. Startni ham juda ham ko'p, oxirgi paytda juda ham ko'p admin qilyapti, to'g'risini aytganda odamni asabiga tegadigan darajada zakazlarni admin qilib yuboryapti, to'g'risini aytganda. Endi kutamiz, endi zakaz admin qilib yubordi. Endi zakaz ko'p, chizat bir xilida shunday olasizda, olganingizdan shunday admin qilib yuboradi, asabga o'ynab mashina tanlaydi. Odamlarga ham hayronsan, o'shaning uchun ko'ramiz. Mayli, nasib, hozir zakaz kutib turibman endi mana. Уже mana ikkinchi adres bilan beraman, Shahz Jahon ekan. Toshni bu ko'cha qayerdaligini bilmayman. Hozir zakaz oldim, hozir ko'ramiz, lekin
Qayga ekan bu? 5 km 700. Hop, Rakat mahalla kelgan mana. Rakat mahalla ketdik. Do'stlarni ko'ramiz, akasiga boraylik. Ishimizni darsh davom ettiramiz azizlar. Azizlar, birinchi zakasimizdan oq tushirdim, tugatdim. Zakas beruvdi, admin qildi, liniyadan chiqib turibdi mana birinchi zakasimiz. Ko'rayotganingizda Rakat mahallaga keldi, Askiya bozor orqa tarafi. Bu yoq to'r hozir. Shu yerdaman mana, mahallaning ichidaman. Atrof ko'rayotgan bo'lsangizlar. Bitta zakas berdi, hozir admin qildi, 1 km 900 dan beri 4 minut padachi bilan. Zakas mana Shevchenkoga, Taras Shevchenko edi, sentrga. O'shaning uchun oldidimi? Atmay qovardi. Siraz, mana men tarif start bo'lmasa. Sepochka uzildi xullas. Endi hozir turibmiz, liniyaga chiqib, ishni darsni davom ettiramiz. Do'stlar, ko'ramiz qayga beradi zakas. Azana ikkinchi zakasimizni ham tugatamiz. Bobur ko'chaga keldik, aeroport kazinkaga. Zakas yopamiz. Zakasimiz 7000 so'm. İkinci zakas bor hozir 500 metr padachidan. Zakasimiz atmay qilmagan bo'lsa, desam atmay qilmayapti. Turibdi ekan do'stlar, keyingi zakasimiz Yusuf MVD ko'chaga xullas xudo xolisa, yana shu Bobur ko'cha yorqiga qaytamiz do'stlar. Azizlar, hozir mana 3-chi zakasga ketyapman. Hozir Navoiy ko'chadaman. Ko'rib turganingizda 3-chi debman. 4 tugatib 5-inchisiga ketyapmiz. Gaz sensorga o'tib tashadim. Gaz sensordan hozir shu yerdan ham biznes sentrdan berdi zakas. Kichik Mirobodga borar ekan. Rossiya gaz sensori tarafga yuramiz do'stlar. Azizlar, mana zakasimizni ham olib keldik. Ko'rib turganingizdek 10100 so'm bo'ldi. 11 ming berib ketdi. Zakas beryapti Timur Malikka. Bormaymiz, Timur Malikka olmaymiz. Zakasimiz 10000 so'm, 10 daqiqa yurib, karachi klient Karis ekan. Zal motorroq zakas qilib qo'ygan. Xullas, zal topib olish muammoroq bo'ldi. Top muammoroq emas, aylan topib oldik. Mustaqillik nimani oldi ekan mana. Undan oldingiz zakasim 6600 so'm ko'rinayotgan bo'lsa, mana keyingisi 6900, 7000 mana shunday mayda chuda zakaslar qilib yuribmiz. Hozir Mirobod ko'chadamiz. Mahallaning ichida kichik Mirobodmi, shunaqa. Endi hozir darsni davom etamiz, zakaslar ko'rib xudo xolisa. Do'stlar, mana Abdulla Qodiriy ko'chadan nimaga ulitsa Niyozbek yo'liga keldik. 8900, 14 daqiqa. 7 km mi 6 km qancha ham masofa, adashmasam Abdulla Qodiriydan keldik. Bu taraf nima AKSTni orqa tarafi. Hozir mana chapga ketsangiz, mana chorrahada to'g'ridan chapga borsangiz AKST keladi. Xullas bu ham center, xullas ozgina yursangiz nima zakaz beryapti mana. 3 km 300 padachi propuska bilan danli padachi. Ko'rib turganingizda zakaz yopamiz, hozir ko'ramiz do'stlar mana atrof manzara. Keyingi zakasimizda azizlar, mana bizda keyingi zakasimiz ko'rib turganingizda 6700 so'm. Chilonzor Qatortoldamiz, Qatortoldan Qatortol mahallasiga keldik. Xullas 4 daqiqa 6700 so'm, klient 10000 so'm berib tushib ketdi do'stlar. Zakasimiz 5 daqiqada keldi-da, yo'q yo'q. Klientga rahmat deb qolamiz. 10000 berib uzatish kerak emas deb tushib ketdi, rahmat. Azizlar, mana zakas kutib o'tiribman. Sepochka qilib oldim. Zakas atmay qovardi. Xullas 1.5 km'dan Oqtepa sohil bo'yidan Hamid Alimjon Barsi Baba degan restoranga beruvdi. Chota qator to'lib turibman. Hozircha zakas bermayapti, lekin kaysent bor. Ko'rayotganingizda reytingim tushib ketdi mana 4827 ga. 4900 dan baland yuruvdi. O'rovendim 13 bo'lib qolgan, ko'rib turibsizlar. Hozircha 10 ta zakas qilganmiz. Abeddan keyin уже chiqdi. Hozircha jimjitlik. Platina o'rovimiz. Platina Visma deb qo'yibdi. Mana Zolota balli 8883 balli qan, hadi 10000 qilsak, lekin reytingimiz past, oyda oxirigacha 4900 dan baland qilib ko'tarib olishimiz. Mana qator to'ldi, ichkarida yangi novostroyka qurilgan domlar. Do'stlar, juda ham chiroyli qurilgan.
yani dedi. Qator to'r to'g'ri yursiz parus. Hozirda zakaz kutyapman. Chotda kaysent lekin yonayapti. Mana 6000 ku hamma joy shahar kaysent bor-da, qaraylar. Oddiy ish kuni uje mana hayitdan keyin roza tugagandan keyin kaysent deyarli har kun kuni bilan ham bo'lyapti, uchmayapti. Mana probka, qo'yliq taraflarni ko'p turganingizda. Atak zakaz chotda nimagadir to'xtab qoldi, hayronman. Bermayapti, nimadir bo'ldi shekilli. Bazı tekşirip kurağımız diagnostika radyo diagnostika normali anasından aldı liniyadan çıkıp kayıtıp liniyadan bazı kurarlıkçı kanı nümege zakes bir mi yaptı yaşa Yandex kanserine kuş o gemi dostlar hava cüdeyen ısık. Kanserler sabahı mı çatı mazı kaçıp aldı. Lekin biz kanserlerden yürüp bulmaydı. Zakas vermeyordu lekin. Hazır kütüp durup bunu mu zakas verişini? Nama geldir cim. Lekin geldik zakas veriş gerek yok. Ay koramız dostlar hazır. Bir pas kütaylık çıkanı verse verir. Bu nasıl başkattan pırlajına uçuruyor koramız. Az az bir zakesi geldim, kuretkeniyle de Afrosiyop 11'den ama Çorakhan Tuğra'dan bergen ama kuretkeniyle de ana şu yurda, Matis Turgancı'da Toçkan'ı koyan, yor cüdeyem kıyın Tuğtaş uyurge var şey ne topavacına koyan, yor sal bir ara oldu tükkan hazır Vakatsasını cüdeyem motoru koyan o yurda Çorakhan'ı tuğtat duruş cüdeyem kıyın, momo uşanı çoğuz, ben sal bir ara oldu tuğtanım, kilin hani kuramız kanak çıkardı, yok bilmadım. Hozir Afrosiyob chap ketsiz Xumorina unda EMD ko'chasi to'g'ri ketsiz Oybek metro mana shunda turibmiz hozir endi ko'chada. Do'stlar mana atrof. Toshkent manzara. Do'stlar hozir EMD ko'chadan keldik Boburga. Bobur ko'chaga mana ko'rayotganingizlar zakasimiz narxi 9100 so'm. 10 daqiqada yetib keldik. Ko'rayotganingizlar Bobur ko'cha. Çap kolumuz Bobur Park adaşmasam. Ben bir adı Bobur Park. Bir ağlamı köptür geliyordu de. Tuğru ketseli aeroport ketasıyla. Zakas beri yattı bana. 2 kilometre padaşı. Şota Rustavili. Yapma mameyken. Olayla hiç kan atmayıklardım. Yön bölmedim. Yani kuramız dostu. Darşı boru ilikçe. Zakas ki. Azlamın ağzı Şota Rustavili de kit yapmış. Bu ayaki zakas da... düşürdüm. Şota Rustavili Mama Roma'ya geldik. Hazır ise yana zakas verdi. Skverge borarkamız. Şu yurda uzdan. Hazır zakaski geli yapırız. Kaysent plan verdi. Kaysent plan. Vadorga kirarkamız. Vadorga şu yurda. Şu yurda mahallanın içinden zakas verdi. 900 metr padarçı bilan hozir ko'ramiz dostlar. Skverga borsak. Azlar mana skverga keldik. Skverga mana zakasimiz narxi 15 000 so'm. Zakas papizdan, biznalichi kartadan. Hozir zakas tushdi agar admin qormagan bo'lsa. Mana skverdamiz dostlar, skverda. Amir Temur xiyoboni, O'zbekiston gastinisasi. Ko'rib turganingizda bu yerda nimaga kirib ketasiz skverga. Hozir zakasimiz Atmen qimatdi mana. Yakkasaroy kichik mirobotga borayotganmiz. Chunki internet bugun yaxshi ishlamayapti, qotyapti. 2,5 km ekan u borib qo'yadigan joyimiz 7 minutlik yo'l mana. Skverdamiz do'stlar. Sekin qo'zg'alamiz. Mana Amir Temur haykali naryoda ko'rib turganingizlar. Xo'sa, hamma aylanib yuribdi. Ko'chada biz işte dedi. Aslında ki mana skver klubidamiz. Mana soat ko'rayotganingizlar. Mana gastinisa O'zbekiston. Unga xayrlamiz. Chap qo'lda tashqi ishlar vazirligi. Xullas shunaqa. Zakas chota hozir chap qo'lda va dvorda ko'rsatyapti. Ko'rib turganingizlar. Mashhur.
ko'ramiz. O'ng tarafga to'xtab keling, to'ng tarafga chaqiramizmi? Sharoitga qaraymiz do'stlar. Do'stlarimiz, zakasimizni ham tugatdik. 7 daqiqada 9000 so'm komissiya koeffitsient bilan 9000 so'm bo'ldi. 2,5 km, 2 km 700 adashmasam. Shu Mirobod ko'cha mahallasiga kirib keldik. Yomon emas. Endi ko'ramiz, hozir keyingi zakasni. Iloji boricha korotka qilishga zakas harakat qilaman. Mana Zarqaynarga beryapti 300 metr padachi bilan do'stlar. Zarqaynar. Chota nimadir bo'ldi, olaman dedim. O'zingiz internet atkas qildimi? Ola olmay qoldim. Chorsoqga bergan edi Zarqaynarga. Ko'ramiz. Hozircha sentrda mana shu Mirobod rayonida. Tashishimiz davom ettiramiz, ko'ramiz. Do'stlar, mana bizda hozirgi zakaz bor. Zakaz tugatdik 8-9 minutda. Xullas 10500 so'm 11000 berib tushib ketdi. Restoranga keldik, Moliya institutida. Mana restoran, bu yoq Moliya institutida yana zakaz beryapti. Bezadir zakaz beryapti. Bezadir zakaz. Mana ko'ramiz, hozir kechgacha davom etamiz. Faqat sentrda aylanib yuribman, sentrdan chiqqanim. Ko'ramiz, rezultat qanaqa bo'lar ekan. Azizlar, bizda keyingi zakasimiz, mana 5 daqiqa yurdik. 7300 so'm, klientimiz 8000 berib tushib ketdi. Hamid Alimjonga keldik. Mana sentr, mana Novostrukturna, yangi qurilgan zamonaviy. To'g'rida ekopark bor. Ekopark. Bu yoq mana. Manzara endi hozir zakaz kutib. Hozir zakaz yopamiz, ikkinchi zakaz ko'ramiz. Qayerga berar ekansizlar? Mana sentrda yuribmiz, hali ham sentrda. Aziz vatandoshlar, mana bugungi ish kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xolisa video rolikni yakunlab qo'yamiz. Bugungi ish jarayonimiz xudo xolisa premierna 10 soat liniyada bo'ldik, 10 soat ishda. Qolgan vaqtlari endi misol obedga, keyin bugun parkka bordim, pul ichgani, keyin bolalar bilan obed qildik, gaz, pas. Xullas kalom premierdan 10 soatlar liniyada bo'ldik. 10 soat ichida biz 31 ta zakaz qildik. Hozir ko'rsatib o'taman do'stlar. 31 ta zakaz. Mana ko'rib turganingizda 31 ta zakazimiz общий грязнисы 314900 сум. Бу грязни дегани көпчүлүк өткөн сафардан сурады. Грязни дегани бу фақат клиенттен алган пулуңуз, Яндекс комиссия алганына хисапланмаган халатты. Мана азыр энди бу Яндекс комиссиясынан ташкары алган пулду, комиссиядан калган пулду мен силерге көрсөтөмүн. 31 та заказга мана 273000 сум көрөткөнүңүздө бу после вычет комиссия. Фақат Яндекс komissiya olgandan keyingi qolgan summa. Buni ichida gaz bor hali. Gaz misol uchun bitta zapravka qilsangiz 0 dan. Men uchun bitta zapravka bugun dostatchni bo'ldi. Deta 0 bo'lib kirsangiz 60000 so'm zapravkaga ketadi. Keyin ko'chada mana suv puchasiz, balobatlar obet qilasiz, yo'q ketadi, unga ham minus qilib tashlaysiz. I 31 ta zakazga men 273000 toza pul olganman. Endi bu yerda garantiyani daxotam bor. Garantiyani daxot ko'rsataman sizlarga hozir. Mana 31 ta zakazga Yandex 434000 va'da qilyapti. Mana uzoqroqdan assist qilyapti kamera. 434000 men 314900 so'm klientdan olganman. Значит, 31 taga 434000 yetmayapti. Mana 119100 so'm Yandex meni shotimga ertaga balansimga tushirib beradi. Uni oldin proverkadan o'tkazadi. Proverkadan o'tsa keyin shotimga tushirib beradi. Misol uchun o'zingizga o'zingiz zakaz qilmagan bo'lsangiz, fake zakazlar bo'lmagan bo'lsa, g'edetda ana shu 119000 ni meni shotimga tashlab beradi. U 119000 dan ham komissiya oladi. 12% Yandex o'zi oladi faqat. Park olmaydi bundan. Yandex o'z olganda 12% dan 100000ingizda 12000 g'edetda mana shu yerda yana 90000cha pul tushadi. 90000 100000 atrofida pul tushadi. Do'stlar, 100000 tushganda ham 273000 bo'lsa 373000 общий грязный pul bo'ladi. Bugungi daxotimiz g'edetda 10 soat ichida 31 ta zakaz qilganman. Bu brand uchun. Endi do'stlar, videoni mana qisqacha bugun boshqacha usulda oldim. Misol o'zimdim emas, polni zakazlarni yo'llardi. Mana shunaqa nimalarni oldim. Videoga bir o'zingizlar baho berasizlar. Video agar yoqqan bo'lsa, agar mana shunaqa dalchi, mana shunaqa
tizimda olinglar aka, mana shunaqa ko'chalar bilan desanglar, faqat ko'chalar bilan shu zakazni olib ketaveraman agar sizlarga qiziq bo'lsa do'stlar. Ну, bugungi video roligimiz shu bilan Xudo xolisi o'z nihoyasiga yetadi. Kimda kim kanalda yangi bo'lsa albatta obuna bo'lib, like bosib, podpisatsiya qilasiz do'stlar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr deyman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin hammamizga sizlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, ishingizga omad hammaga.